Zombilar emas, zombilar-u skeletlar bilan kurashamiz va ularda kamonlar bor, bizda esa oddiy qurollar. Lekin bizda kamon ham bor. Xullas, keyin sandiqdan nima bo'lganda ko'rasizlar. Urmay tur. Va bu videoda Shohrux Uzubov ham qatnashadi. Sizlarga videoyim yoqadi degan umiddaman. Va bu video 3-qismi, zombilar bilan kurashdi. O'ylaymanki, sizlarga albatta yoqadi. Shuning uchun men shu videolarni chiqarishga qaror qilyapman. Ana u esa to'nqayib kiyimini kiyyapti. Qani unda men ham kiyimimni kiya qolay. Kiyimni kiyaman hozir, mana hozir, ana hozir. Men bo'ldim bola. Bu oxiriga hammadan oxiri bo'ladi. Ha, mayli. Nima? Mencha gaplashib turibman mana edi. Yo'q, ko'zing men men. Uy, uy. Tezda kiymasam bo'lmaydi. Xullas. Tezroq ol. Xullas, menga ham steklar qoldimi? Qolibdi. Qolgan. O'lib qolmaydi hozir sandiqimni olayotganimda. Tezda kiy, to'nqaymasdan. Hali zombilar bilan kurashga erta. 1, 2, 3. Yo'q, yordam. Bu yerda skeletlar o'libdi yarmi. Yordam, yordam. Chira! Yordam. Men kelish, mencha kamonboslarga qarshiman, men kelish. Men ham qochib qutulaman bu narsalar. Sevinib olma. Sevib olaman. Ana. Tezda bo'lyapti. Hammasi meni uryapti. Voydod! Bir-birini urushtirdim. Voydod! Menga tegmayapti. Menga tegmayapti. Hali yaramas. Bola, hozir yana zombilarni paydo qilamiz. Bundan ko'pini. Birinchi fazamiz tugadi, ikkinchi fazaga o'tamiz. Nima tepaga qarab o'tirib. Mana ikkinchi faza ham boshlandi. Ana esa sakrab yubordi, o'zi bilmasin. Va ha ha, endi men ham solaman, men kelish. Hali men oltin olma ham yeganim yo'q, lekin menga hech balo qilisha olishmayapti. Oh, oh, oh. Nima? Chamon beraman senlarga. Uy, uy. Yurmaslar. Uy, meni bel kurakda chopyapti. Nima, bel kurakda chopyapti. Naki? Maki senmi? Bola, Endi uchinchi sen. fazada ko'proq qilamiz, yordam. Davay, ular qullashmacha o'ynaymiz, qullashmacha. Ikki. Hammacha kokos bo'lib ketdi. Kokos deyman, a, ana nima edi? Ha, xullas, ana Kamon. Ha, kamonni o'qib bo'lib ketdi. Hammasini yig'ib. Ana ikkinchi fazani ham tugatib oldik. Ikkinchi fazani ham tugatib Uchinchi oldik. fazada bola juda ko'p bo'ladi. Ana uchinchi fazani ham boshlab oldik. Oy, oy. Xullas, tushay. Oltin olma oldik, olish kerak. Nima kelish? Nima kelish? Menga hech balo qilisha olmaysizlar. Kallangdan chopib tushaman. Bitta ursang bo'ldi, osmonga uchaman. Birinchiga sakrayman. Uhu. Mazza bo'lyapti, lekin menga stek kerak emas edi ekan, baribir o'lmayman. Bola, buni o'ldiramiz. Tezda o'ldiramiz. Uchinchi fazada o'ta ham ko'p zombilar. Yamayi. Hattoki skeletlar anida anqayib turibdi menga. Qaydan kelishaveryapti bu skeletlar? Bilmayman. Naki zombi, naki. Uf. Desam Qanaqasiga bular paydo bo'lib. Kimdir hozir o'ldirib qo'yishmasa-da. O, skelet qarang. Skelet qara jamoa. Uchinchi fazani bekor qilibmiz. Voy, voy. Ya bola, mana yomon zombilar joylari atela qiladi. Lekin siz skeletlarda yaxshi tarafi ham bor. Agar bittasini o'qi bittasiga tegib ketsa, Ana shu bilan jang bo'ladi, keyin bizga Men qildim tegmaydi. jang. Jang qildim men. Men jang qildim. Ha. Ana, hozir otadi, sen manaqa kelgin mayli. Va 3-fazani ham tugatmoqmiz. Nimcha mashinlarda yo'qmi? Ana bo'ldi. 4-fazani boshlaymiz. Do'stlar, shu bilan video o'z nihoyasiga yetdi. Yanagi videolargacha ko'rishguncha. Hammaga xayr bo'lin, meni ham rasmga olib qo'y. Biz ikkalamiz urushimizni ko'rib olinglar avval. Ey, urormay tur. Menchi baribir seni yutaman. Kel, 1, 2, 3. Xayr do'stlar, obuna bo'ling va like bosing. Nimadir borish kerak.